Assalomu alaykum do'stlar, Azrat Anvarshar, bugun Toshkent tumani kelisida joylashgan 10 sutli uchastkamizni taqdim etamiz. Mana ko'rganingizda fasad qismini ko'ryapsiz, juda ham uzun. Chiroyli yashil hudud qilib qo'ygan, ya'ni zelenoy zona. Hozirgi uyni ichini ko'rsataman, sizga yoqadi deb umidvorman. Narxlarni yozib qo'yamiz ekranda. To'g'ridan to'g'ri uy egalaridan sotilishlar mumkin. Orientirimiz Kelis sanatoriya, Elpanlar ko'chasidagi 10 sutli hovlimiz. Kirganimizda chiroyli darvozaxona, uyimizdan ko'rishimiz mumkin. Yaxshi yo'lagi qilib qo'yilgan burchatkalar bilan. Albatta faizli xonadonga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu esa faizli xonadonimizning hovlidan ko'rinishi. Hovlining markazida besedka qilib qo'yilgan, ya'ni naves deb degan chiroyli joy qilib qo'yilgan. Bemalol mehmonlar bilan shu yerda dam olsangiz bo'ladi. Uyimizni kirganimizda o'ng qo'limizda bo'ladi. Oshxona, hammom hamma shu joyda joylashgan bo'ladi. Ushbu yo'laklar orqali biz uyimizdan asosiy kirish eshigiga kirib kelamiz. Ana ko'rib turgan romlarimizni ichkari tomon uzun veranda bo'ladi. Albatta sizga ma'qul keladi. Bu esa hovlimiz markazidagi yana tapchan dam olish joyimiz. Bu esa uzun veranda, ushbu joyda 5 ta xonalar mavjud. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi va 5-chi xonalarimiz mavjud. Bu esa asosiy zallarimizdan bittasi. Agarda siz shunaqangi faizli xonadon egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, bizga bir telefon qiling va xonadonimiz yaxshi narxda sotiladi. Ekranda ko'rib turgan telefonga murojaat qilsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, bizni kuzatishda davom eting.